Assalomu alaykum. Daydi qizning daftari. Muallifdan. Arablarda shunday hikmat bor. Dunyodagi jamiki narsa vaqtdan, vaqt esa ehromlardan qo'rqadi. Vaqtdan qudratliroq, vaqtdan dahshatliroq, vaqtdan shafqatsizroq hukmdor yo'q. Bu yorug' olamda mavjudniki bo'lmasin. Vaqt uni asta-sekin kemirib, qo'porib tugatib boradi. Uning nihoyasini Parvardigor natijasini baribir vaqt bilan belgilaydi. Vaqt faqat bir narsadan, biz iymon keltirib sajda qiladigan, sig'inadigan, e'zozlaydigan, avaylab asraydigan, muttasil boyitib boradigan ehromlarimizni, qalbimizda, ongimiz va shuurimizda jo bo'lgan insoniylik, pok aqidalarimizdan qo'rqadi. Bu narsalarni hech qachon yemirib-kemirib o'ldirib bo'lmaydi. Bu bizning iymonimiz, ruhimiz, yolg'iz Allohimizdir. Vaqt insonni jismonan o'ldiradi, biroq u yaratgan, u boyitgan muqaddas ehromlar nasldan naslga o'tib yashayveradi. Shul pok ehromlar borki, yorug' va poklik, ezgulik va go'zallik, sevgi va sadoqat, mehr va shafqat, umid va ishonch, ilhom va qo'shiq yashaydi. Shul ehromlar borki, inson bo'lib oyoqda turadi. Shul ehromlar bois olam munavvar, hayot barqarordir. Biroq bu yorug' dunyoga inson bo'lib kelibdiki, ul ehromlar uning qalbidan joy ololmayaptimi? Bundayin odamning oddiy hayvondan farqi yo'q. Vaqt hukmi bilan o'lib ketaveradi. Bunga hech kim ajablanmaydi, achinmaydi ham. Bandasi gunohlardan forig' emas va undan qochib qutulolmaydi ham. Biroq gunohlarni kimki bilib turib qilsa, bundayin badbaxtlik va riyosizlikdan o'zi asrasin. Kimki bilmay turib gunoh qilsa, o'zi rahm va shafqatni dariq tutmasin. Shuning uchun ham Alloh oldidagi tavbatda zarur chog'ida gunohimizni o'zing kechir deb emas, balki bilib bilmay qilgan gunohlarimni o'zing kechirgil deb so'raymiz. Illatni hech qachon uning aynan o'zini ko'rsatish uchungina tilga olmang. Illatdan faqat ko'zingizga tabiiy bo'lib ko'rinayotgan qaysidir haqiqatni ochib berish maqsadidagina foydalanish lozim. Shunday vaqtlar bo'ladiki, odamlarga hayotdan ana shunday haqiqat va borligini va shundan xolos topish hamda ahvolini o'zgartirish zarurligini eslatib qo'ymoq zarurdir. Zero nuqul yaxshilik va go'zallik haqida gapirish ham hamisha ish beravermaydi. Uilyam Faulkner. Menga birorta fohisha topib bering. Militsiya uchastkasi boshlig'i kapitan Sunnatov mening bu iltimosimdan dong qotib qoldi. Kechirasiz. Bu yer militsiya xonasi. Biz qo'shmachilik bilan shug'ullanmaymiz. Chindan ham tajovuzda qoldiradi u. Ikkinchidan, siz o'zingizga yarashmagan ishni qilmasangiz bo'larmidi? Uzr, men sizni ozgina qitiqlash maqsadida tomdan tarasha tushgandek. Kapitan endi yengil tortib yuziga tabassum yugurdi. Shunday demaysizmi? Qiziqchilik bo'lsa, men ham o'zimni tomdan tashlashimni bilasiz-ku. U boshimga yaqinlashtirib huzur bilan qiqirladi. Qani, yoriling o'rtoq jurnalist. Kinoyim uydan ketib qolganlarmi deyman. Men uning hazil va kulgisiga oz-moz qo'shilgan bo'ldim-da, keyin yuzimga jiddiroq tus berib, kinoyingiz Xudoga shukr uyda, dedim. Lekin men hozir chindan ham fohisha qidiryapman. Sunnatov yana sergak tortdi. Men sizni tushunmadim. Ochiqroq aytsam,
Redaksiya topshirig'i shunday. Fohishalar hayotdan material tayyorlashim kerak. Sizdan yordam so'rab keldim. Ro'yxatingizga tushgan birorta nuqta bo'lsa, kapitan hammasi tushunarli degandek ma'noda bosh qimirlatib qo'ydi-da, vazminroq o'rnidan turib, xona ichida yagini qashilagancha u yoqdan bu yoqqa horg'in yura boshladi. Uning endi kayfiyati buzilgandek edi. Men Sunnatovni egnidagi og'ori to'kilib bo'lgan purimgina kiyimidagi tugmalarni holdan toydirib turgan yo'g'on gavdasiga silliq qilib tarilgan siyrak oq sochi-yu qorg'in qadam tashlashga zimdan nazar tashlab jim o'tiribman. Qaribdi. Kechagi Sunnatov emas. Xayoldan o'tkazaman o'zimcha. Yaqindayam qanaqa edi-yu. Qo'shnasining tovushi shu 100 metr joydan eshitilib turardi. Halol odam. O'zi shunday yaxshilar tez ishdan qolishadi. Sunnatov bilan tanishganimizga ko'p bo'lgani yo'q. Ismat Turdimamat aka, militsiya xodimi hayotidan material lozim bo'lganda uncha-buncha yordami tegib turardi. Gazetachilarni xush ko'radi. Huzuriga muxbir kirib borsa, xuddi general kirib kelganday astoydil xizmat qilishga bormiz. Nihoyat u qarshimga kelib o'tirdi. Keyin menga isnochan bir nazar tashlab oldi-da, ahista tomoq qirib, bosiqroq ohangda so'radi. Ilgari ham yozganmisiz? Tushunmadim. Fohishalar haqida ilgari ham yozganmisiz demoqchiman. Ilgari, ha, shunga yaqinroq bir narsa yozganman. Bunga ancha bo'ldi. Nima edi? Turdimat aka savolimga javob berishga shoshilmaydi. Menga o'ychan va loqayd tikilib turaverdi. Shu topda o'sha bundan ancha yil ilgari viloyat ro'znomasida chop etilgan Shantaj nomli maqolamni eslayman. Tabim xira tortdi. Axir o'sha maqolani deb ozmuncha aziyatlar chekmadimmi? Kechagidek esimda. Shaharda mish-mish tarqalib qoldi. Kuydirgi degan fohisha qiz chiqibdi. Go'yo olov emish. O'zi ham shunaqa chiroyli emishki, har qanday toshbag'ir erkak uni ko'rganda tutday to'kilib ketarmish. Didiyam juda balandmish. O'sha kunlar menga huquq-tartibot xodimlari tomonidan fosh etilgan va ancha shov-shuvga hamda sharmandalikka sabab bo'lgan bir jinoiy ishni gazetada yoritish vazifasi topshirildi-yu, ana shu bahonada xuddi o'sha kuydirgijon bilan tasodifan uchrashib qoldim. Jinoiy guruh Rashod ismli ashaddiy bir tovlamachi boshliq harakatchi zo'ravonlardan ulardan bilan hamkorlik qilgan bir guruh fohisha qizlar hamda shahardagi bir mehmonxonaning mas'ul xodimlaridan iborat edi. Jabrdiydalar esa pul degan narsani xazondek yig'ib olib, xazondek sovurib yashayotgan bir guruh maishatparast korchalon amaldorlar edi. Ma'lum bo'lishicha, chetdan jalb qilingan va bu atrof uchun hali notanish, go'zal va yosh fohisha qizlar ana shu ishratparastlarga tuzoq o'rnatishga solingan. Uchrashuvlar odatda o'sha mehmonxonaning oromijon xonalariga belgilangan. Mana o'sha ishratparast janob qirchillama yigit bo'lib tayinlangan xonaga kirib keldi. Mehmonxona bekasi unga hali ancha g'o'r va go'rligi tufayli shushga rozi bo'lgan Bokira momaqaymoqni ro'para qildi. Bokira butkul yechinib olgan yigitga endi majburan taslim bo'lgan paytda davangirday yigitlar kelib paydo bo'lishdi. Ulardan birining qo'lida video kamera, yotganlarni ipidan ignasigacha boplab suratga olishyapti. Shundan so'ng u yog'i nima bo'lishi o'zingizga tushunarlidir. Bokiraligicha qolgan haligi qiz
yuz bergan voqeadan sirayam ajablanmaydi. Ohistagina o'rnidan turib kiyinadi-da, indamay xonadan chiqib ketaveradi. U bilan hech kimning ishi yo'q. Gap nimadaligini endigina tushunib yetgan qo'rquv va sharmandalikdan darda titrayotgan janobni maromada suratga olib bo'lishgach, zo'ravonlar asosiy maqsadga ko'chishadi. Joningdan, amalingdan, obro'yingdan umiding bormi? Umiding bo'lsa, ana shu tarzda tuzoqqa tushib, katta to'lovlar evaziga qutulib qolganlar orasida shahar umumiy ovqatlanish tresti direktori Hakim Samatov deganlari ham bor edi. Unga yuqorida gap borayotgan kuydirgini ro'para qilishgan ekan. Bu gal ham operatsiya binoyidan o'tgan. Bu gal ham operatsiya binoyidek o'tgan. Biroq Samadov shartlashgan pulning hammasini berolmagandan o'rtada janjal chiqadi. Kuydirgi hal qiluvchi xizmat uchun arzimagan haq to'laganiga achchig'lanib tovlamachi Rashadni prokuraturaga sotib qo'yadi. Shuning uchun ham tergov oshirilgan mazkur jinoiy ishda kuydirgi ishtirokchi sifatida emas, balki asosiy guvoh hisoblanadi. Birmuncha keksayib qolganiga qaramay, baland va barvasta juzzasini g'oz tutib yuradigan qiyofasida jiddiy bir xush tabiatli shahar prokurori Mirzamatovning ishi kabinetda o'tiribmiz. Tergov ishlari tugab, bugun erta sudga oshirilishi lozim bo'lgan Rashadchilar delosi bo'yicha prokurorning shaxsiy mulohazalarini olyapmiz. Shu payt kabinet eshigi ochilib, ichkaridan baland poshna tufayli jinsi shim kiygan, durkun ko'kraklari yaltir-yultir koftasidan portlab chiqib ketayotgandek, qaddi basti qolipdan chiqqandek g'oyat xushbicham 23-25 yoshlarda oppoqqina sulu bir qiz paydo bo'ldi. Qayrilma qoshlar, o'ng yonog'iga qo'ngan no'xatday tim qora holini ko'rib, 3 kunlik hilol bilan yo'ldosh tushgan Zuhro yulduzi ko'z oldimga keldi. Mumkinmi, prokuror aka? Buning qabulxonada so'rash lozim edi. Biroq jerkibroq javob berdi Mirzametov. Rast kirdingmi? Endi kiraver. Qiz prokurorning tanbehiga e'tibor bermadi. U o'zini erkin va bamayil xotir tutar edi. Qabulxonangizda hech kim yo'q ekan. Tergovchingiz prokurorga uchrang deganga to'g'ri kirib kelaverdim, deb qo'ydi. U biz tomon birmuncha nozishva bilan yaqinlashar ekan, xona ichiga farangi atirning o'tkir hidi taraldi. Anavi yerga o'tir. Uni to'xtatib, bir chetdagi qator stullarga ishora qildi prokuror. Keyin menga ma'noli boqib, bu ayol Xolida Toshmetova, deb qo'ydi. Laqabi Kuydirgi. Voy, unaqa demang, prokuror aka. Meni ayol deyishlariga hali ancha bor. Nozi firoqda chiroyli dudoqlarini cho'chchaytirib kuydirgan. U stollardan biriga yoyilibroq joylashib, qo'lidagi ko'knorigul sumkachisini tizzasi ustiga olarkan va qo'shib qo'ydi. Agar yosh ayol bo'lsam, Hakim aka meni qizligimga ishonarmidi? Men seni bu yerga taklif qilishimdan maqsad manavi yigit, jurnalist Sobir Qanoat sen bilan bir ikki og'iz gaplashib olmoqchilar. Kuydirgi mening aft angorimga qarab qo'ydi-da, keyin xotirjam ohangda kinoyamuz so'radi. Hozir vaqtim ziqroq edi. Adresimni bersam, uyda gaplashib ola qolsak-chi, jurnalist aka? Uning nimaga shama qilayotganini tushunib, ichimdan kulib qo'ydim.
Mirzamitovning ham ko'zlari xiyol qisilgandek bo'ldi. Mushtini og'ziga tutib asta yo'talib oldida keyin "Gapni kalta qil", dedi unga. Xo'mrayibroq. "Bu yerda seni vaqting ham, uy adresing ham hech kimni qiziqtirmaydi." Kuydirgi prokuror tomon yengil uf tortib qo'ydida so'ng yana menga yuzlandi. "Xo'p akajon, ixtiyorim sizda." Men uni cho'chitmaslik uchun nihoyatda stol ustida turgan yon daftarim bilan ruchkamni olib cho'ntagimni solib qo'ydim. Keyin imkon qadar muloyimlik bilan muloqotga kirishdim. Meni hammasi bo'lib 3 tagina savol qiziqtiradi. Ovozingiz qaymoqday ekan. Ashula aytmaysizmi? Prokuror yana xo'mraydi. "Jim o'tir bo'lmasa." Kuydirgining ham yuziga endi jiddiylik yugurgandek bo'ldi. "Bo'pti, kechirasiz." O shunday deya menga savolamiz boqdi. "Agar sir bo'lmasa, Xolida degan chiroyli isming bo'la turib, nega seni Kuydirgi deb atashadi?" Kuydirgi avvaliga jim qoldi. Menga o'cham boqqancha nimadir esladi. Xiyol jimib keyin so'z qotdi. "Bolaligimda juda sho'x, kuydirgi bo'lib o'sganman. Tekkanga tekib, tegmagunga tosh otardim. Ayam raqqosa edi. Ba'zan haftalab to'yma-to'y ketardi. Piyonista o'gay dadam bo'lardi. Bir kuni o'shanda men 10 yoshlarda, ya'ni 2 ta ukacham ham bor. Uxlab yotuvdik, bir vaqt cho'chib uyg'onsam, o'gay dadam o'lguday mast, qip yalang'och gandiraklab ustimda turibdi. Men o'rnimdan shoshib turib, o'zimni tashqariga otdim. Hovliga o'tib, yum-yum yig'ladim. O'sha uydan chiqib ketib qaytib bilmaganman. Mirzametov ikkala tirsagini stolga tiragancha qo'llari bilan yuzini berkitib o'ltiribdi. Ichida achinayotganga o'xshaydi. Shuncha yil prokurorlik qilib, ehtimol bunaqasini kam uchratgandir. "Seni onang qidirmadimi?" so'radim undan. "Qidirgan. Uchrashganmiz ham. Men unda Ufoda yashardim. Bir qarindoshimiznikida. 2-3 yil qaytib kelmadim, o'sha yerda qolib ketdim." "Nima, onang bu yerlik emasmi?" "Yo'q, dadam o'sha yoqda armiyada xizmat qilib yurganda uylangan ekan." "Sen hozir o'gay dadam deding, o'sha dadangga nima bo'lgan?" "Onamga razvod berib boqishga uylanib, boshqaga uylanib ketgan. Allaqaysi go'rda yashaydi deyshadi. Men uni umuman ko'rmaganman. Mendan keyingi 2 ta ukam onamning 2-chi eridan. Unisi qayerda qolgan? Unisini onamning o'ynashlari zaharlab o'ldirishgan. Armani bo'lsa ham yaxshi odam edi, rahmatli." Jim 3-chi ancha mayuslik bilan javob berdi Kuydirgi. Keyin hushyor deb qo'shib qo'ydi. "Savollaringiz ko'payib ketdi. Sendan so'ramoqchi bo'lgan savolim o'zbeklar uchun fohisha so'zidan og'irroq tafqa la'nat yo'q. Sen shu fikrimga qo'shilasanmi?" Kuydirgi jim qoldi. "Ya savolimning mag'zini chaqayapti yoki men bu haqorat uchun boplab qo'yish maqsadida kerakli javob qidiryapti. Meni 10 yashar begunoh yetimcha qizni bulg'amoqchi bo'lgan o'sha parazit ham o'zbek edi", dedi u. Nihoyat qat'iyroq ohangda. Uydan chiqib ketgach, "Nimaga? Men dargohlarda panoh topmadim. Lekin biron joyda menga xolis niyat bilan mehribonlik ko'rsatishmagan. Hamma joyda
chiroyli qiz bola sifatida qabul qilishgan. Qani aytingchi, jurnalist aka, siz qaysi o'zbeklar haqida gapiryapsiz? Savolimga javob bera olasizmi? Qaysi o'zbeklar haqida? Men undan bu tarzda javob kutmagan edim. Chakki emassan, bozor ko'rgan echki, ko'ngildan o'tkazdim. Sen bilan totisi arziydi. Mirzametov ham kuydirgimi ma'nosida nazar tashlab qo'ydi. Men o'zbek degan nomiga dog' tushirmay yashayotgan, ochdan o'lib qolgan holdayam nomusini, vijdonini sotmaydigan millat to'g'risida gapiryapman. Bosiqlik bilan javob qaytardim unga. Sen meni chalg'ityapsan, savolimni javobsiz qoldiryapsan. Fohishabozning a'lo joyi yo'q, g'udurlandi u. Keyin sumkachasidan kichkinagina nafis ro'molcha chiqarib, yanoqlariga mayin bosib qo'ydi. Nazarimda keyingi gapim unga oz-moz chaqqandek bo'ldi. Siz meni fohishalikda ayblamoqchimisiz? Buni sezib turibman. Yana so'zda davom etdi u. Ixtiyoringiz, lekin mening qo'rqadigan joyim yo'q. Men erkin qushman. Ha, hozircha yaxshi uchayotgan erkin qushsan, lekin tez orada bu qanotlar holdan toyib, ucharga madori qolmaydi. Unda seni kim himoyasiga olarkin? Kutilmaganda kuydirgi butun xonani jarangli ovoz bilan to'ldirib kulib yubordi. Xayriyat, ming xayriyat. Bu dunyoda mening taqdirim uchun qayg'uradigan odam ham bor ekan-a? Savolimga javob ber. Kuydirgi qo'lidagi ro'molcha bilan ko'z yoshlarini artgan bo'ldi. Keyin o'zini oz-moz bosib olib so'radi. 3-chi savolingiz shumi? Shunday desak ham bo'laveradi. U yana xondan otib keldi, biroq Mirzametovning jahli chiqib o'shqirib berdi. Bas qil, qayerda o'tirganingni unutma. Kuydirgi prokurorning vajohatini ko'rib o'zini tutib oldi. Biroq uning yuzlarida allaqanday yovvoyilik zahor bo'lib turibdi. Goh prokurorga, goh menga istehzoli tabassum bilan o'g'rincha nazar tashlab lab qo'ydi. Kechiring prokuror aka, men o'zim haqimda emas, boshqa ayollar haqida gapirdim, dedi u egnidagi alomat gulli koftasini ko'kraklaridagi ajortaga ko'chirib yelpinarkan. Keyin menga yuzlandi. Sizga bir maslahatim bor. Nima deysan? Fohishalar shu yo'l bilan kun kechiradilar. Siz yaxshisi g'arlar haqida yozing. Ularning uylari, mol dunyosi, eri, bola chaqalar bo'la turib, xiyonat qo'niga kirishadi. Prokuror ham, men ham kuydirgidan bunday mushohadani sira kutmagan edik. Men unga tegishli javob berishga endigina chog'langan edim. Prokuror Mirzametov gapni ilib ketdi. Qo'yni ham, echkini ham o'z oyog'idan osadilar. Xudoni oldida ham, o'z vijdoni oldida ham, qonun oldida ham har kim o'z qilmishi uchun javob beradi. Buni unutma. Ikkinchidan, fohishalik bilan tirikchilik qilgandan ko'ra o'lib qo'ya qolish afzal emasmikin? Kuydirgi bu gapga ham nimadir deb javob qaytarmoq niyatda prokuror tomon bosh ko'taruvdiki, men o'rtaga qo'shildim. Senga boshqa savolim yo'q. Kuydirgi ketaveraymi degan ma'noda prokurorga boqdi. Mirzametov unga qisqagina qilib javob deb qo'ydi. Kuydirgi indamay o'rnidan turdi. Jinsi shimining belbog'idan kaft taqib, koftasining etak tugmasini sozlab qo'ygach bo'ldi-da, keyin eshik tomon yo'l olgan joyda nogoh yana to'xtab menga yuzlandi. Nahotki boshqa biron og'iz gapingiz bo'lmasa, men senga insof va iymon tilayman. Bu gapimga javoban u istehzoli jilmayib, chiroyli tahozza bilan qo'ydi. Tavoze qilib qo'ydi. Qo'lidagi sumkachasini yelkasiga olib,
erkalangan bir qiyofada dedi. Hali qirchillama yigit ekansiz. Duogo'ylik qilishga shoshilmang. Prokuror soxta yutalib qo'ydi. Tez orada o'sha jinoiy guruh ustidan sud bo'lib, shantajchilar va ular bilan hamkorlik qilganlar o'z jazolarini topishdi. Biroq maqolani chop etishga tayyorlanayotgan kunlari muharrir ikkovimizning boshimiz g'avodan chiqmay qoldi. Jabrdiydalar yirik odamlar emasmi? Yana yirikroq qozolar tomonidan iltimos ustiga iltimoslar, ba'zan esa do'q bo'psalar boshlanib ketdi. Harflarning bir umr sog'ib yurish uchun bo'lsa kerak. Jinoyatchilar mehmonxonalardan suratga olingan video tasmalardan nusxalar saqlab qo'yishgan ekan. Albatta, maqolada jabrdiydalarning oilalari va farzandlari sha'nini hisobga olgan holda ularning nomlari va ish joylarini aniq aytmaslikka majbur edim. Faqat bittasi shahar umumiy ovqatlanish tresti direktori Hakim Samadovning asosiy ishgal shundan qo'zg'algani uchun oshkor qilishga to'g'ri keldi. Uni Samadovning o'zi yaxshi tushunardi. Shuning uchun ham maqolani tayyorlashim davomida oyog'i kuygan tovuqdek yugurib qoldi. Men uni oldindan taniyman. Yoshi 50lardan oshgan, past bo'yli, baqaloq odam. Boshidagi taqa nusxa 4 enlik oq sochini qoraga bo'yatib, yigitchalardek olaberoq kiyim kiyib yuribdi. Gap boshida u ancha muloyimlik qildi. Xomsut emgan bandalarimiz ba'zan shayton yo'ldan ozdirarkan. Endi o'zingizdan qolar gap yo'q, dedi. Manglayini ter bosib, biroq men yon bosa bermagach, birdan dag'allashib qoldi. Inson o'z erki bilan yashash kerak. Nima, mening bironta bilan yurishga haqqim yo'qmi? Men sizning erkingizga daxl etayotganim yo'q, dedim unga. Lekin odamda shudur idrok degan narsalar bo'ladi. Insoniy erk, ayniqsa sizdek yoshi bir joyga borib qolgan paytda farzandlariga, navaralariga haromdan, iflos shahvatdan, zino ishlardan saboq berish degan ma'noni bildiraman. Shundan keyin oradan 2 kun o'tib, oldimga bir ko'zi g'ilay, iyagida chandig'i bor, ayiqdek qo'pol gavdali bir yigit kirib keldi. Agar Hakim aka gazetaga chiqqidek bo'lsa, enayni Uchqo'rg'ondan ko'rsataman, deb qoldi. Men esa undan ustunroq keldim. Afti basharang juda ham ko'zga yaqin ekan. Shu bugunoq militsiyani ogohlantirib qo'yaman. Bundan keyin menga biror gap bo'lgidek bo'lsa, eng avvalo seni ushlab ketishadi. G'ilay nima derini bilmay chiqib ketdi. Keyinroq bir gap eshitib qoldim. Ana shu G'ilay aslida kuydirgining yaqinlaridan ekan. Hakim Samadov kuydirgini tezda toptirib, men endi seni jazolayman. O'sha mehmonxonada gap nimadaligini ishora qilib qo'ygidek, sen mukofotingni olarding. Men esa sharmanda bo'lmas edim, dedi. Shunda kuydirgim, sen meni hech qachon jazolay olmaysan. Aksincha, o'zingni o'ldirib yuboraman. Yaxshisi murosa qilaylik. Maqolani yozayotgan jurnalist tanishim bo'ladi. Men uni oldiga o'z odamimni yuborib, senga gap tegmaydigan qilib qo'yaman, deb qutulgan ekan. Muharririmiz Talat Alimovga obkomning o'zidan ham ancha janjalli ish ekan. Aralashib yurmanglar degan ma'noda bir-ikki qo'ng'iroq bo'lgan. Lekin Talat aka qat'iyatli va jur'atli kishi bo'lgani uchun ham har qanday iltimos va ogohlantirishlarni rad etgan holda menga yozaver bolam, qo'rqma. Yaxshi jurnalist bunaqa voqealardan ko'z yummaslik kerak, deb ta'kidladi. Shunday qilib maqola viloyat gazetasida chop etildi. Kutganimizdek o'sha kunni o'zidayoq Alimov ikkamizni obkomga chaqirtirishdi. Ideologiya kitobi Moskovga malaka oshirish kursiga ketgan. Bizni targ'ibot va tashqivot bo'lim mudiri yaqinda Komsomoldan ko'tarilib kelgan oxiratning shodisi Safar Qorayev qabul qildi. Bu laqab unga qoqsuyak gavdasi, shotirdek uzunligi uchungina berilgan emas. Buning o'z tarixi bor.
Komsomolda ishlab yurgan kezlari shahar chekkasida Laqabchi mahallasidayoq taniqo yashayotgan keksa onasi vafot etib qoladi. O'sha paytlar Safarning amal kursiga ilinjida ming bir nag'mat yo'rg'alab yurgan kezlari. O'zini kommunistik ideallar uchun haqiqiy jangchi qilib ko'rsatishda, agar lozim kelsa, bor budini g'ing demasdan beraveradigan shaxs deb bor edi. Safar yarim kechada onasining o'limi haqida xabar keltirgan kishining mahalla oqsoqoliga borib ayt. Bu yerdan kattalar borishadi. Janoza degan narsa xayoliga keltirmasin. Birontasi sallali odamni ko'rib qolsam, mendan omonlik kutmasin deb jo'natadi. Ertasiga u o'ris xotinining 3-4 ta komsomol jo'ralari bilan gulchambar ko'tarishib tushga yaqin kirib borishadi. Borsa mahalla kuy hamma rasmlarini bajo keltirib, kampir Ahmadni vaqtlikka qabristonga qo'yib kelishgach, motamxonada qo'ni qo'shnilardan bo'lak hech kim yo'q. Hamma uy-uyga tarqalib bo'lgan ekan. Shunda Safar darg'azab bo'lib bir zumda qishloq oqsoqoli masjid imomini oldiga oldirib keladi. Onamni mensiz ko'mishga kim ruxsat berdi? O'xshirdi u. Masjid imomi unga o'zingni bos. Biz rahmatli volidangizning vasiyatlarini bajo keltirdik xolos. Anchadan beri betob bo'lib yotgan kampir kechagina bizni huzurga chaqirib, bolamning kimligi o'zlaringizga ma'lum. Qachonlardan beri holimdan xabar olmay qo'ygan. Taqvodorligimni suymaydi. Endi men o'lib yetib qolsam, u yerga kelguncha janoza o'qib ko'mib qo'yinglar. Ilohi iymonsiz ketmayin, oxiratim kuymasin deb iltimos qiluvdilar. Kampir haq ekanlar. Mana o'zimiz ham ko'rib turibmiz, deydi. Mahalla oqsoqoli ham imomning gapini tasdiqlab. Xuddi shunday deydi. Bu gaplardan Safar qizarib bo'zarib yana o'shqiradi. Oxirat baxratni nimasi? Qachon qutulamiz bu bid'atlardan? Yo'q. Bu kalla varamlar umrini o'tib bo'lmaguncha kommunizm qurib bo'lmaydi. Shunda o'z umri davomida juda ko'p muttaham mushtumzorlarga duch kelgan har qanday sharoitda ham bundaylarning dumini tugib qo'ya oladigan mahalla oqsoqoli uni gapidan mahkam tutadi. To'xta, nima deding? Kommunizm qurib bo'lmaydi dedingmi? Ana endi mard bo'lsang, ana shu gapingda tonmaysan. Hamma guvoh, sen xalq ichida kommunizm qurib bo'lmaydi deb aytding. Kommunizm qurib bo'lmaydi deb aytding. To'ppa-to'g'ri Moskvaga yozamiz. Kutilmagandan bu hujumdan Safar ham, uning sheriklari ham kalabalanib qolishdi. Meni to'g'ri tushuninglar. Men unday demoqchi emasman. Endi dag'dag'ani iltijo hangiga buradi. Safar. Yo'q, aytding. Mahalla oqsoqolining ko'nglidagini tushunib ketgan qo'ni-qo'shnilar ham uni maqillab qichqirishadi. Shundan keyin vaziyat qay darajada qizg'inligini o'z-o'zidan ma'lum. Hikoya qilishlaricha Safarni qiyin ahvolda donishmand masjid imomi qutqazadi. Mayli, men o'rtaga tusha qolay debdi u. Rahmatli volidang hurmati, kommunizm qurib bo'lmaydi degan gaping shu mahallaning o'zida qoladi. Ilohi aytganing kelsin. Lekin oxiratga shak keltirding. Buning uchun senga oxiratning shodisi deb laqab qo'yamiz. Toki umr bo'yi oxirat so'zi oyog'ingga kishan bo'lib yursin. O'sha Qorayevni yaqindan tanuvchilar uni oxiratning shodisi deb qo'sharkan. Menga bu haqda komsomolda ishlovchi bir do'stim hikoya qilib berdi. Shoti biz bilan o'rnidan turib ko'rishmadi ham, salomlashmadi ham. Menga hatto qarab ham qo'ygani yo'q. O'tirgan joydayoq Talat akaga qarab, "Keldinglarmi? O'tiringlar", deb qo'ya qoldi. Ko'pchilikning obro'-e'tiborini qozongan Izzat Talab Alimov kechagina bu yerda erga osmondan tushgan yangi mudirning bunchalik sovuq muomalasidan qattiq ranjini. Buni men uning kasalmand yuzi lop etib qizarib ketganidan sezdim. O'tirdik. Shoti oldidagi qizil duxobali qalpoqcha kiydirib qo'yilgan choynakdan choy quyib, bir-ikki bo'rillatib qo'plab oldi-da, keyin qisqa va sovuq ko'zlarini Talat akaga tikkancha yasama ohangda so'radi. "Nima ish qilib qo'ydilaring?" "Nima ish qilib qo'yibmiz?" Gap nima haqida borayotganini yaxshi bilsa-da, Jortakka yana hech narsadan xabarsiz odamdek savolga savol bilan kesatibroq javob berdi Talat aka.
Shotining qisiq ko'zlari yana ham qisilib ketdi. Bu ko'zlar ochiqmi, yumuqmi, bizni ko'rib turibdimi, yo'qmi, anglolmayman. Biroq uning uzun va ozg'in o'limtik barmoqlari sezilarli darajada titrayotganini sezdim. Shoti stol ustida taxloqliq turgan gazetamizni olib, birdam u yoq bu yoqini hafsala bilan ag'darib chiqdi. Keyin 4-betidagi shantajga to'xtab, "Mana", deb qo'ydi, yupqa va qonsiz lablari qimirlab. "Hamma yoqni fohisha bosib ketibdi-yu, obkom bexabar." Men uni darhol tushundim. Maqolani e'tiroz bildirish mumkin bo'lgan joylari yo'q. Buning uchun jon kuydirib mehnat qilganman. Siyosatdan g'anim chiqib qolgan taqdirda ham faqat ana shu fohisha masalasigagina osilishni oldindan bilardim. Demak, Qorayev bizga qarshi Darfulun domlasi bo'lmish bir xomsayam Hakim Samadovdan hushyor bo'ling. Qorayev ikkisi bir oxirdan yem yurgan odamlar degandi. Bu gapga e'tibor bermaganimni esladim. Yana kim biladi? Pashshadan fil yasamang, Qorayev. Uni jerkib berdi Talat aka. Maqolani bosh mavzusi uyushgan jinoiy guruhning fosh etilishidir. Nahotki shuni tushunmayotgan bo'lsangiz? Muharrirning gapidan men savoding bormi o'zi degan ma'noni angladim. Biroq bu achchiq mag'iz Shotining qisiq va hissiz ko'zlariga ishlamay qolaverdi. Tushunganmiz, juda yaxshi tushunganmiz, so'zi davom etdi u. Sovetlar mamlakatida kommunistik jamiyat sharoitida fohishalar ko'payib boryapti degan fikrga urg'u berayotganini tushunib turibmiz. Qani aytingchi, o'rtoq Alimov, shuning o'zi burja deyarsiz emasmi? Shuning o'zi partiyaviy gazetadagi siyosiylik ko'rlik emasmi? Shoti shunday deya raqib shoxiga ustalik bilan mot qo'yib, g'olib o'yinchidek ikkala qo'lini stol ustiga tiragancha viqor bilan o'rnidan turdi. Go'yo ana shu fohishalar tufayli dahshatli voqea ro'y berib, bu boshliq viloyatda favqulodda holat e'lon qilgandek, endi u butun vujudi bilan motamsaro bir qiyofaga kirdi. Kanalimizni tinglashda davom eting. Hikoyamizni davomini esa kutib qoling.